saltanatni katta-katta hududlarni egallagan va bitta qo'l ostida birlashtira olgan, turli xil madaniyatlarni, xalqlarni to'qnashuviga sababchi bo'lgan. Amudaryo, ya'ni Oks yunonja nomi, o'ziga xos chegara vazifasini o'tagan hudud hisoblangan. Garchi kuchi yetmasa ham, ko'pincha ko'p holatlarda jangchilarga qo'qqisdan hujumlar qilib, pistirmalar qilib, doimiy ravishda ularni charchatib borishgan. Ushbu daryodan o'tishiga 6 kun vaqt ketadi deb eslaydi Arian o'zining asarida. Antik davr boshlandi. Antik davr bu deb hisoblanadi va bu davr O'rta Osiyo xalqlari hayotida yunon va mahalliy aholi o'rtasida, mahalliy baxtriya aholisi o'rtasidagi madaniyat qorishuvi natijasida vujudga kelgan ellinistik davlat bo'lib hisoblanadi. Yunon baxtriyaning asoschisi va birinchi hukmdori Salafkiylarning baxtriyadagi satrapi Diadot hisoblanadi. Miloddan avvalgi 250-yilda u o'zini baxtriyaning mustaqil hukmdori deb e'lon qiladi. Davlat hududiga hozirgi Janubiy Tojikiston, Janubiy O'zbekiston va Afg'oniston kirgan va bu davlat o'z davrida juda katta rivojlanishlarni boshidan kechirgan. Biz Yunon baxtriya davlat haqida gapirar ekanmiz, avvalo uni Aleksandrning diadohlari, ya'ni lashkarboshlari tashkil etganini qayd etishimiz lozim. Bundan avval esa Aleksandr davlatining bo'linib ketishi va tugatilishiga e'tibor qaratamiz. O'zbekiston xalqlari hayotida miloddan avvalgi 250-yildan to 130-yillargacha, 130-yillargacha bo'lgan davr bu Yunon Baxtriya podshohligi davri hisoblanadi. Yunon Baxtriya podshohligi mavjud bo'ldi, unga Diadot asos soldi va o'zining nomidan tanga pullarni zarb ettirdi va undan keyin Diadot davrida shunaqa siyosiy vaziyat bo'ladiki, hukmdorni yunon zodagonlari qo'llab-quvvatlash kerak edi bir vaqtning o'zida hukmdorni va shu bilan birgalikda mahalliy zodagonlar ham uni qo'llab-quvvatlash kerak edi. Shundagina uning hukmronligi uzoq va ishonchli davom etishi mumkin. Aynan Dimitriydan keyin bevosita Yevtidem hukmronligi boshlanadi. Dimitriydan Yevtidemga hukumat bevosita nasldan naslga o'tmaydi. Yevtidem o'zaro qo'zg'alon ko'tarib, mahalliy hamda yunon zodagonlarining qo'llab-quvvatlashi bilan taxtga o'tiradi va u ham pul islohoti o'tkazganligi tarixdan ma'lum. Lekin biroq Yevtidem ham pul islohotlarida o'zining ismini emas, balki o'sha yuqoridagi salafkiy hukmdorlar nomlarini keltirib o'tilganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Eng mashhur hukmdorlardan biri, Yunon Baxtriya hududidagi katta sarhadlarni egallagan hukmdorlardan biri bu bevosita Dimitriy hisoblanadi. Dimitriy buni ham bevosita katta hududlarni egallaganligi tarixiy manbalarda ham mavjud, lekin asosiy manba bo'lib bu numizmatik manbalar bizga bu haqda ma'lumot beradi. Dimitriy tangalarining tasviriga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, Dimitriyning byusti va Dimitriy boshiga kiygan shlemini nazarda chetda qoldirmaymiz. Aks etishi tangada bevosita Dimitriy davrida Hindistonning ham bir qancha hududlari aynan Yunon Baxtriya hukmronligi tarkibiga kiritilganligidan dalolat beradi. Bu to'g'risida tarixiy manbalarda ham aks etadi. Dimitriy shunaqangi tasvirlanadi bu numizmatik materiallarda, qat'iyatli, o'ziga ishongan, shu bilan birgalikda ayyorona siyosatga ega bo'lgan hukmdor bo'lib.
Boshqa joylarga qaraganda Yunon Baxtriyada shaharlar ko'p bo'lgan. Shuning uchun qadimgi tarixchilar Pompey va Apollodorlar Yunon Baxtriyani ming shaharlar mamlakati deb 500 ga aytishmagan. Eng yirik shaharlari Baxtriya, Termiz, Evkratideya, Demetriya, Aleksandriya va boshqalari bo'lgan. Bu shaharlarda hunarmandchilik, savdo-sotiq rivoj topgan. Yunon Makedon jangchilari kirib borgan joylarda, bu O'rta Osiyo, Baxtriya bo'ladimi, boshqa joylar bo'ladimi, katta, kichik istiqomlar, qalalar qurishgan, harbiy post deylar. Mana shu qalalarni atroflarida yashab istiqomat qilishgan va Aleksandrni taklifi bo'lganki, borgan joyda mahalliy ayollarga uylanish. Uni o'zi ham uylangan mahalliy ayollarga. Va jangchilar bu yerda qolib ketgan shu istiqomlarda ilk shaharlarda, o'sha Aleksandriya shaharlarida qolib ketgan Yunon Makedon jangchilari yoki Yunonlar bilan birga kelgan boshqa millat vakillari ham bu yerda qolib ketganlar, mahalliy aholidan chiqqan ayollarga uylanib, mana shu aholi tarkibiga singib ketishgan. Va tarixda Yunon Baxtriya podshohligi davrida hukmronlik qilgan hukmdorlar bor. Bu hukmdorlar deylik diadot asos solgan bo'lsa, Yevtidiyam, Evkratit, Demetriy kabi bir qancha Yunon Baxtriya podshohlari nomlari tilga olinadi. Bu podshohlar o'zlarining nomlaridan tangalar zarb qiltirishgan, mamlakatni boshqarishgan va o'sha paytdagi Yunon Baxtriyaga qo'shni bo'lgan Parfiya bilan raqobat qilgan bu davlat va Parfiya bu hozirgi Turkmaniston, Shimoli Sharqi Eron hududlariga to'g'ri kelgan. Bu ham yirik davlat, bir 50 davlatlardan biri hisoblangan. Parfiya ham mashhur davlat bilan raqobatlashgan va bir qancha jangi jadallarni olib borgan. Mustaqillikka erishgan Baxtriya diadot 1-chi davrida qudratli davlatga aylandi. Yunon Baxtriya podshosi Evtidiyam davrida mamlakatning chegara hududlari mustahkamlashga alohida e'tibor berildi. Miloddan avvalgi 206-yildan boshlab Baxtriya yerlariga Salafkiylar davlatining solib turgan xavfi yo'qotiladi. Bu davrda vohada sunniy sug'orishga asoslangan ziroatchilik va hunarmandchilikning qator turlari anchayin yuksaladi. Yunon Baxtriya podshohligining siyosiy jarayonlariga to'xtalib o'tiladigan bo'lsak, Yunon Baxtriya podshohligi bevosita ellinizm davlat bo'lgandan keyin bunda nafaqat ellin madaniyati hamda mahalliy Baxtriya madaniyatini ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Shuni ham alohida ta'kidlab o'tish kerakki, biz yuqorida aytib o'tdik, Yunon Baxtriya davlati bo'lgandan keyin bevosita davlatda Yunonlar bilan bir qatorda Baxtriya, ya'ni mahalliy aholining ham o'rni albatta bo'lgan. Buni biz hatto numizmatik materiallarda ham ko'rishimiz mumkin. Ba'zi tadqiqotlarda topilgan numizmatik materiallarda nafaqat Yunon xudolari, o'sha Gerakl, Zevs, Afina, Dioksurlarni, balki mahalliy aholining dini bilan bog'liq bo'lgan o'sha Mitra yozuvini ham ko'rishimiz mumkin. Bu o'ziga xos titul hisoblanadi. O'zi ellinlar, bular greklar, o'sha nomi, xalqning nomi. Tasavvur qiling, o'sha O'rta Yer dengizidan to Hindistongacha bo'lgan hududlarda ellin madaniyati tarqaldi. Ya'ni Aleksandr Makedonskiy o'zini harbiy yurishlari davomida o'zi bilan birga yonida nafaqat lashkar boshlarini, tabobat, o'sha meditsina bilan shug'ullanadigan odamlar, tarixchilar, yozuvchilar, shoirlar, keyin hunarmandlar shunaqani yonida birga olib yurgan hammasini va Aleksandr Sharq xalqlari bilan o'sha davrda, Aleksandr Makedonskiy davrida Sharq xalqlarini o'sha makedoniyaliklar, yunonlar unaqacha yaxshi bilishmagan va bu xalqlarga nisbatan bir ozgina qoloq degan tushuncha bo'lgan. Lekin Aleksandrni o'zi Ahamoniylar saltanati hududiga kirib kelgandan keyin, Bobil, Persepol, Suza shaharlari, Misr madaniyatini ko'rgandan keyin bu yerda o'sha o'zini madaniyatidan ham ko'ra, Yunon madaniyatidan ham ko'ra yuksak darajadagi chiroyli, go'zal, hashamdor madaniyatni o'z ko'zlari bilan ko'radi. Bu monumental yirik katta yodgorliklarda, hashamda, saroy hashamlarida, bu dinda,
o'zini shu Olimp xudolaridan boshqa dinlarni ko'radi bu yerda. Turli xil dinlar bilan tanishadi borgan joylarida. Turli xil tilda gaplashuvchi xalqlar, turli xil tillarda, demak, kiyimlarda kiyinuvchi xalqlar. Barang-barang madaniyatlar bilan tanishadi sharqda va u shu tushunishdiki, bir qadimiy orqada qolib ketgan xalqlar emas sharq xalqlari. Bu o'z o'rnida o'zini an'analarini, urf-odatlarini juda ham qimmatli o'sha an'analarini, dinini va madaniyatini o'sha me'morchilikda bo'ladimi, san'atda bo'ladimi va o'ziga xos davlat boshqaruvini saqlab kelgan xalqlar ekan bu xalqlar, sharq xalqlari. Va Aleksandrni yurishlari orqali endi sharq bilan o'sha g'arbni to'qnash madaniyatini to'qnashganligini ko'rishimiz mumkin bu davlatlarda. Misol uchun Yunon Baktriyani ham o'zida. Agar Yunon madaniyati o'sha davrdagi xalqlarning hayotiga kirib borgan bo'lsa, o'sha xalqlarning dini, madaniyati, urf-odatlari, an'analari bilan qorishib ketgan. Bir-biri bilan qorishib ketgan va yagona ellin degan madaniyatni hosil qilgan. Yagona madaniyatni hosil qilgan. Yunon Baktriya davlatida sharq va g'arb davlatlarining madaniyati aralashuvi ellinizm madaniyatini ko'rishimiz mumkin. Ellinizm natijasida ko'plab sohalar rivoj topdi. Masalan, shaharsozlik, haykaltaroshlik, hunarmandchilik kabi sohalarni e'tirof etish mumkin. Yunon Baktriya davlati orqali o'tgan sharq va g'arbni bog'lovchi buyuk ipak yo'li ham ahamiyatga egadir. Biz Yunon Baktriya davlati deb aytyapmiz. Bu ellinistik davlatning bevosita yurtimiz hududi Surxondaryo hududida ham ko'plab yodgorliklari qazib o'rganilgan. Jumladan Kampir tepa yodgorligi, Uzundara, Eski Termiz, Iskandar tepa, Darband devorida Yunon Baktriya davlatiga oid turli xil numizmatik materiallar, san'at asarlari va binolarning qurilish texnikasi, stratigrafiyasini ham bevosita shu haqda so'zlaydi ushbu yodgorliklar. Jumladan o'zim arxeologik qazishma ishlarida ishtirok etgan Uzundara qalasi haqida gapiradigan bo'lsam, Surxondaryo viloyati Boysun tumanida joylashgan tepalik tog'likda joylashgan qala hisoblanadi. Uzundara asosan bu istihkom, harbiy istihkom hisoblanadi. O'ziga xos harbiy chegara vazifasini bajargan. Chunki bu yerdan harbiy anjomlar, nayzaning uchlari, o'q yoylar va o'sha harbiylashgan sopol buyumlarini, ya'ni o'sha vaqtlarda sopol buyumlari ham bevosita o'sha oshxona buyumlari yoki harbiy kufshillar deb ataladi. Shunaqa mahsulotlar juda ham ko'p topilganligi va o'q yoylari, ayniqsa o'q yoylar hamda tangalarning, yevtidiyem tangalarining, dimetri tangalarining ko'plab topilganligi aynan ushbu hudud o'ziga xos batalyon harbiy istihkom vazifasini bajargan. Nima uchun? Aynan oddiy biz bilamiz, oddiy aholi yashaydigan hududda unchalik ko'p o'q yoylar kerak emas. Bir-biriga qarab o'q otmagan. To'g'rimi? Aynan o'q yoy, nayzalarning topilishi hamda tangalarningcha Yunon askarlarining oylik maoshi sifatida belgilangan tangalar ushbu hududdan topilgan. Va o'sha tangalar ham bevosita tetradraxma, draxma, aynan qiymati kumush bo'lgan yuqori qiymatdagi tangalar. Hozirgi kunda saqlanib qolgan arxeologik yodgorliklardan biri o'sha davrda Aleksandr va Aleksandrdan keyingi davrda mana bu yerda Baktriya hududida Yunon Baktriya degan davlat tashkil topdi. Mana shu Yunon madaniyatini o'zida aks ettiruvchi shaharlardan biri bu Afg'onistondagi Oyxonim yodgorligini, Tojikistondagi Taxtisangin yodgorligini yoki bizni O'zbekistondagi Kampir tepa yaqinda bu shahar Aleksandriya Aksiana degan nomni oldi, chunki asoslari bo'lgan, arxeologik asoslari Turkmanistonda eski Nisa yoki yangi Nisa yodgorliklari mana shu Aleksandr va Aleksandrdan keyingi bu yerda paydo bo'lgan Yunon Baktriya podshohligi haqida o'sha yerdagi madaniyat, iqtisodiy hayot, diniy hayot haqida bizga ma'lumot beradigan yodgorliklar hisoblanadi.
Shuningdek, devorlarning qurilishi va devorlarda burch va shinaklarning bo'lishi, chekkadan keladigan dushmanlarga o'ziga xos pistirma qo'yish vazifasini devor o'rtalarida shinaklardan ularga ko'rinmagan holatda o'q yoylar bilan hujum qilish holatlarini aynan biz qurilishida ham ko'rishimiz mumkin. Va o'sha yana bitta mashhur nimalardan, yodgorliklardan bittasi, o'sha san'atiga bevosita bog'liq bu Xolchayon yodgorligi hisoblanadi. Xolchayon yodgorligidan juda ham ko'plab Yunon baxtriya, xususan Kushonlar davriga oid san'at buyumlari topilgan. Xolchayondagi bevosita me'morchiligida ham Yunon uslubini ko'rishimiz mumkin. Yunon miflarini, Yunon asotirlarini Yunonlarga xos bo'lgan ilohiy hayvonlar, ilohiy qushlarning tasvirini ham Xolchayonda ko'rishimiz mumkin. Va shuningdek eski Termizda ham ushbu holat kuzatiladi. Va Kampirtepa eng muhim, eng mashhur yodgorliklardan, eng mashhur qalalardan bittasi Yunon baxtriyan davriga oid bu Kampirtepa yodgorligi. Kampirtepa yodgorligi Edvard Vasilyevich Ristvladze tomonidan qazib o'rganilgan va butun jahon bo'ylab Oks Aleksandriyasi deb nom berilgan ushbu yodgorlikka. Kampirtepadan ham ko'plab yunonlarga xos bo'lgan kulolchilik namunalarini, sopol idishlarini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, san'at buyumlarining ko'plab topilishi, shu yodgorliklarda yunonlarga xos bo'lgan hammomlarning topilishi ham bevosita yunonlarning, yunon madaniyatining O'rta Osiyoga bergan madaniyati qorishuvini ko'rishimiz mumkin. Yunon baxtriya madaniyatining ildizi uzoq o'tmishga borib taqaladi. Buni biz miloddan avvalgi 10-5 mingyilliklarga mansub Zarotsoy, Pomirdagi g'or devorlari, shiplarga oxira bo'yagi bilan chizilgan qoyatosh rasmlari va qadimiy yodgorliklar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Yunon baxtriyada yunon va mahalliy baxtriya madaniyatining aralashuvi natijasida ellin madaniyati vujudga kelgan. Haykaltaroshlik, rassomchilik, naqqoshlik kabi tasviriy san'at turlari ham rivoj topgan. Haykaltaroshlik rivojlandi, chunki bilasiz, Yunonistonda haykaltaroshlik keng rivojlangan, Olimp xudolarini ular shu o'zlari yasagan haykallar orqali tasvirini qilib, shunga e'tiqod qilishgan. Haykaltaroshlik rivojlangan. Me'morchilikda o'sha Yunon an'analarini singib borganligini ko'ramiz. Bu faqat Yunon baxtriya podshohlari davrida emas, bu keyinchalik bu yerda paydo bo'lgan Kushon imperiyasi, Kushon saltanatini madaniy, diniy va iqtisodiy hayotida ham ko'rsak bo'ladimi? Kushonlarda ham Kushonlar davom ettirishgan bu an'anani. Va Yunon baxtriya podshohligi davrida, Yunon baxtriya davlatida ular o'sha Yunon yozuvini asos qilib olib, o'zlarini baxtriya, Yunon baxtriya yozuviga ham asos solishgan. Va bu yozuvda ular tangala zarb qildirishgan. Bu yozuvda demak o'sha toshlarga o'yib yozish orqali va boshqa ishlarni yuritishgan. Mana bu Yunon baxtriya podshohligi hisoblanadi va o'sha davrdagi ellenistik davlatlardan biri. O'zbekiston tarixida o'ziga xos mana iz qoldirgan yaqin yillarda Kampirtepa yodgorligini, ya'ni 2019-yilda tadqiqotlardan keyin, necha yillar davomida olib borilgan arxeologik tadqiqotlardan keyin asoslandiki, bu demak Yunonlar tomonidan barpo qilingan harbiy istiqom, Amudaryo bo'yida, daryo bo'yidagi istiqom. Chunki daryoda kemalar harakatlanuvi bo'lgan Amudaryoda bu Aleksandriya Aksiana tarixda manbalarda nomi tilga olingan Aleksandriya Aksiana bu degan g'oya ilgari surildi va butun jahonga ma'lum qilindi. Yunon baxtriya podshohligi Hindiston va O'rta Osiyo hududlarini o'zaro bog'lovchi hamda Xitoydan Badaxshon orqali Fors ko'rfaziga olib chiquvchi savdo yo'llarini nazorat qilib, xalqaro iqtisodiy savdo aloqalarida faol ishtirok etgan. Arxeologik tadqiqotlar natijasida topilgan ko'plab tangalar tovar pul munosabatlari rivojlanganini ko'rsatadi. Tangalar Yunon standartlari asosida kumush va jezdan quyilgan. Yunon baxtriya pul munosabatlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, avvalambor
avvalambor biz bilib olishimiz kerakki, ma'lum bir standartga moslashgan tangalar hisoblanadi Yunon baxtiyor tangalar. Ya'ni Yunon andazalariga mos tushadi. Bunda biz oltin tangalarni stater deb nomlanadi. Oltin tangalar, shuningdek kumush tangalar, bu drahma, tetradrahma vazniga qarab belgilanadi, abol deb nomlanadi va mis chaqa tangalar, misdan yasalgan, zarb qilingan chaqa tangalar bevosita xalqlar deb ataladi. Aynan Yevkratit davrida topilgan ko'plab qazishma ishlarimizda biz Yevkratitning xalqlariga duch kelamiz. Numizmatik materialga qarasangiz, uning yilganligini, yemirilganligini, anchayin yo'qolashganligini ko'rishingiz mumkin. Bu bevosita savdo aloqalarida keng foydalanilganligini, nafaqat zodagonlar o'rtasida, balki oddiy xalq o'rtasida ham eng birinchi pul manbasi bo'lib xizmat qilganligini, qo'ldan qo'lga ko'plab almashganligini va uzoq vaqt muomalada bo'lganligini bilib olishimiz mumkin. Yunon Baktriya davlati 130-140 yil yashadi. Lekin u yerda yashagan xalqlar yuksak madaniyat yaratib, qo'shni xalqlar madaniyatiga ta'sir ko'rsatgan. Bu madaniyatning rivojida O'rta Osiyoning ham xizmati bor. Mamlakatning keyingi taraqqiyoti Kushon podshohligi bilan bog'liq bo'lgan. Yunon Baktriya davlatining chegaralari doimiy mustahkam bo'lmasdan, harbiy siyosiy vaziyatdan kelib chiqib o'zgarib turgan. Xo'p, bu davlatning inqiroziga nimalar sabab bo'ldi degan savol ham bizni qiynaydi. Aynan bu davlatning inqiroziga bevosita birinchi navbatda hududning juda ham kengayib ketishi. Dmitriy, biz boy aytib o'tdik, Dmitriy davrida hatto Hindistonning ba'zi qismlarini egallanishi, Baktriya Sogdiona hududlarining ushbu davlat tarkibiga kirishi va o'z davrida mahalliy aholi endi Yunon zodagonlarining siyosatdan qoniqmasligi. Avval boshda biz aytib o'tdikki, har bitta hukmdor hukmdorlik taxtiga keldimi, ham Yunon zodagonlarini, ham mahalliy zodagonlarning ko'nglini ola bilishi, har ikkala zodagonlarning ham fikrlariga quloq tutsagina uning hukmronligi uzoq vaqt davom etganligini ta'kidlab o'tdik. Bora-bora taxt qo'ldan qo'lga o'tib, isyonlar, mahalliy aholining ko'plab isyonlari, aynan bevosita Yunon davlatchiligiga qarshi bo'lgan isyonlar ham Yunon Baktriya podshohlarini holdan toydiradi. Bevosita bu anchayin mablag' talab etgan urushlar, shuningdek ko'plab qurbonlar berishini talab etgan va har doim harbiy holatda bo'lib turish kerakligini, sergak bo'lib turish kerakligini talab etib kelganligi sababli ham Yunon Baktriya podshohligi tarkibida siyosiy kurashlar, taxt uchun bo'lgan kurashlar ko'zga tashlanadi va bu tarixdan ma'lumki, kuchsizlana borgan davlat kuchlilar tomonidan egallana boshlanadi. Bu tabiiy tarixiy jarayon bo'lib hisoblanadi. Masalan, oladigan bo'lsak, Diadot hukmdor bo'lsa, undan taxtni qo'zg'alonlar ko'tarib, urushlar olib borib, Yevtidem egallab oldi. Yevtidem va uning o'g'li Dmitriy davrida ham davlat anchayin rivojlandi va bevosita o'sha davrda mahalliy aholi bilan birgalikda Yunon zodagonlaridan chiqqan Yevkratit ham davlatga qarshi isyon ko'tardi va o'zining hukmronligini o'rnatdi. Bevosita Yunon Baktriyaning so'nggi hukmdori Geliokl tomonidan o'zining otasining o'ldirilishi ham o'sha taxt uchun bo'lgan kurashlarning achchiq bir ko'rinishi deb hisoblash mumkin. Va o'sha o'zining otasini o'ldirib taxtga chiqqan Geliokl ham vaqtga qarshi davlatni o'zi istagandek boshqara olmaydi. Chunki Mirotavarga 150-140 yillarda yangi bir kuch, yangi bir siyosiy kuch, Yuechilar deb nomlanadi bu hozirgi Kushon davlatining asosi. Yangi bir kuch shiddat bilan rivojlanib, kengayib, territoriya jihatdan, siyosiy jihatdan, harbiy jihatdan yangi bir kuch vujudga kela boshlayotgan davr edi. Aynan Yuechilar tomonidan Yunon Baktriya podshohligi egallab olinadi. Yunon Baktriya o'z madaniyati, savdo-sotiq ishlarida o'ziga xosligi, iqtisodi, tangalari, shaharsozligi bilan tarixda alohida ahamiyatga ega va bu davlatning madaniyati undan keyingi mamlakatlarga ham ta'sir etmay qolmadi.